O'zbekiston Respublikasini 2020-yilgacha innovatsion rivojlantirishning maqsadli ko'rsatkichlarini ishlab chiqish hamda mamlakatimizni global innovatsion indeks ko'rsatkichlarida pozitsiyasini ko'tarish. Poytaxtimizda shu mavzuga bag'ishlangan seminar-trening bo'lib o'tdi. Video konferensiyada vazirliklar, davlat qo'mitalari, agentliklar, shuningdek qator muassasa va tashkilotlar vakillari ishtirok etishdi. Global innovatsion indeks davlatlarning innovatsion rivojlanishi darajasini baholovchi global tadqiqotdir. Joriy yilda O'zbekiston global innovatsion indeksda avvalgi ko'rsatkichdan 29 pog'ona yuqorilab 93-o'rinni egalladi. Onlayn treningda O'zbekistonni 2030-yilgacha 50 ta yuqori mamlakatlar qatoriga kirgizish hamda 3 yilga mo'ljallangan vazirlik va idoralar ishlab chiqqan maqsadli dasturlarning sifati, global innovatsion indeks reytingi ko'rsatkichlari bo'yicha mavjud tizimli muammolarni o'rganish uchun tashkilot tarkibidagi xodimlarda yetarli tajribaning kamligi, O'zbekistonning pozitsiyasini yaxshilashda individual dasturlar va strategiyalarni ishlab chiqish bo'yicha bajarilishi kerak bo'lgan amaliy ishlar tahlil qilindi. Kamchiliklar sifatida aytishimiz kerak, har bitta mas'ul vazirlik idora demak o'zining 3 yillik rivojlanish dasturini ishlab chiqish topshirig'i berilgandiki, afsus to'g'ri tan olishimiz kerak, o'sha rivojlanish dasturini 30'dan ortiq vazirlik idoradan bor yo'g'i 8 ta vazirlik idora demak bu dasturni shakllantirilgan va bu dastur tasdiqlangan. Eng asosiysi strategiyada muhim vazifa etib tayinlangan, ya'ni O'zbekistonni dunyo mamlakatlari orasida raqobatbardosh qiladigan va innovatsion faolligini baholaydigan bu inson kapitaliga urg'u berilgan. Shu bilan birga Jahon iqtisodiy forumi tomonidan olib boriladigan so'rovnomalarda O'zbekiston Respublikasining ishtirok etishini ta'minlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Sababi bu yurtimizning nafaqat global innovatsion indeksda, balki boshqa xalqaro reytinglarda ham munosib o'rin olishini ta'minlaydi. Seminar davomida bu kabi onlayn muloqotlar muntazam tashkillashtirib borilishi ta'kidlandi.